Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi bemorimiz 22 yoshdalar. Bundan 2 oy oldin o'ng tomonni eshitish pasayishiga va uzoq yillar davomida qulog'idan yiring kelib oqishiga shikoyat qilib kelgan. Tekshirib ko'rganimizda o'ng quloq total perforatsiya, ya'ni katta teshiklar aniqlandi va 2 oy oldin endoskopik timpanoplastika jarrohlik amaliyot bajardik. Operatsiyamiz narkozsiz, mahalliy og'riqlantirish ostida, ya'ni uxlamas, uyg'oq holatda qilingan. Demak, hozir qayta ko'rikka kelishdi. Pardani holatini ko'ramiz. Mana, demak, tashqi eshik yo'li va mana pardani holati. E'tibor berishinglar mumkin, mana pardani holati, qon tomiri o'sgan, parda butunlay tiklangan. Parda eski holat, katta teshigi bor edi. Mana ko'rishinglar mumkin, teshik bartaraf qilingan, juda ham ideal holatda turibdi. Eshitish operatsiyadan oldin va hozir o'zgarish bo'ldimi? O'zgarish bo'ldi. Yaxshilandi hozir, a? 30%, 40%. Ancha yaxshilandi. Operatsiya narkozsiz bo'lgan, siz uyg'oq holatda bo'lgansiz, og'riq kuchli bo'lmaganmi? Yo'q. Chidasa bo'ladi. Operatsiyani bemalol mahalliyda qilsa bo'ladi. Mana, aziz obunachilar, bemorimizga narkozsiz, ya'ni mahalliy ukol qilingan va uyg'oq holatda operatsiya qilingan va mana pardani holati juda ham zo'r. Alhamdulillah. Bizni kuzatishda davom eting. Kuningiz xayrli bo'lsin.